Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizning hurmatli ishtirokchilari, xush kelibsizlar studiyamizga. Assalomu alaykum. Mahalla telekanali orqali to'g'ridan to'g'ri efirga uzatib kelinayotgan Adolat tarozisi ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Biz o'tgan gal ko'rsatuvimizda aytganimizdek, e'lon qilganimizdek, bu gal aholini ish bilan ta'minlash, aholi daromadlari va turmush darajasini oshirish masalalari haqida gaplashamiz va tabiiyki Toshkent shahri misolida ko'rsatuvimiz an'anasiga sodiq qolgan holda. Ruxsatingiz bilan bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etayotgan spikerlarimizni tanishtirib o'tamiz. Bekzod Olimov, Toshkent shahar bandlik bosh boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari. Durbek Ahmedov, Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti prorektori, iqtisod fanlari doktori, professor. Bobur Rasulov, Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston liberal demokratik partiyasi xalq deputatlari Shayxontohur tumani kengashi deputati. Ergash Karimov, Milliy tiklanish demokratik partiyasi a'zosi, xalq deputatlari Yashnobod tumani kengashi deputati. Fozil Rahmonov, Adolat sotsial demokratik partiyasi xalq deputatlari Yunusobod tumani kengashi deputati. Islom Xushvaqtov, O'zbekiston ekologik partiyasi Markaziy kengashi ijroiya qo'mitasi raisi o'rinbosari. Bekzod Aliboyev, O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshkent shahar kengashi bo'lim boshlig'i. Barnogul Sanoqulova, iqtisod fanlari doktori, Milliy tiklanish demokratik partiyasi faoli. Demak, mana spikerlarimiz, ekspertlarimiz hamda studiyamizda qatnashayotgan hamyurtlarimiz, partiya faollari, turli soha vakillari ishtirokida hozirgina aytib o'tganimizdek, Toshkent shahrida aholini ish bilan ta'minlash, odamlarni daromadini oshirish, turmush darajasini oshirish masalalari haqida gaplashamiz. Bu ishda qilinayotgan ishlar, qilinmayotgan, hali nazardan chetda qolayotgan qaysidir masalalar bo'ladigan bo'lsa, faqat shu ko'rsatuvimizda har bitta ishtirokchini faolroq bo'lishini so'ragan bo'lardim, ayniqsa partiyamiz vakillarini. Chunki partiya vakillari mana keyingi paytda odamlar bilan uchrashyapti, joylarda muloqotlar olib borishyapti. Menimcha hammadan ko'ra ham ularga o'sha joylardagi masalalar, muammolar ko'proq ma'lum, ko'proq ayon. Shu o'rinda eslatib o'tishni joiz deb bilamiz. To'g'ridan to'g'ri efirimiz davomida tomoshabinlarimiz ayni mavzuga doir savollarini Adolat tarozisi Telegram manzili orqali ham yo'llashlari mumkin bo'ladi. Shunday. Demak, birinchi savolni o'rtaga tashlasak, Toshkent poytaxt, bu ko'pchilik ish izlab keladigan shahar o'zi aslida. Toshkent nafaqat o'zi aholisini, balki kerak bo'lsa butun mamlakat aholisini ish bilan ta'minlashda, o'sha boya biz hozir e'lon qilganimiz aholi daromadlarini ko'tarishda ham anchagina sezilarli, ahamiyatli rol o'ynaydi. Mana shunday bir manzarada, mana shunday bir fonda bugun biz Toshkent shahri aholisi ish bilan qay darajada ta'minlangan deb ayta olamiz? Umuman mana shu narsani hisob kitobi qanday olib boriladi? Qancha ish o'rinlari yaratilyapti? Ulardan qanchasi kimga mo'ljallangan? Mana shular haqida dastlabki umumiy ma'lumotlarni eshitsak-da, ana undan keyin bahsimizni, munozaramizni davom ettirsak. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli spiker hazirlari, hurmatli tomoshabinlar. O'sha ma'lumki, har yili prezidentimizni ancha aholi bandligini ta'minlash va yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha har yili prezidentimizni qarorlari qabul qilinadi. Unga ko'ra 2019-yilda Toshkent shahrida yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha dastur qabul qilingan. Dasturga muvofiq 42 mingdan ziyod ish o'rinlari yaratish belgilangan. 42 mingdan ziyod ish o'rinlari yaratish belgilangan. Mana shu 6 oy davomida rejaga muvofiq 9 mingdan ortiq ish o'rinlari yaratish belgilangan bo'lsa, hozirgi kunda Toshkent shahrida 16 mingdan ziyod ish o'rinlari yaratilgan hozirgi kunda. Aholi bandligini ta'minlashga qaratilgan ishlar hozirgi kunda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bizning vazirligimiz va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda mana shu harakatlar davomida bizada hozirgi kunda fuqarolarni qayta tayyorlovga o'qitish, o'sha kasbga o'qitish yo'nalishlari mavjud. Undan tashqari ularni mana shu ish bilan ta'minlash imkoniyati bo'lmasa, mana shu prezidentimizning qaroriga muvofiq 42 27-yillik qaroriga muvofiq
subsidiyalar ajratish mana yaqinda Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilindi. Mana shu tadbirkorlarni tadbirkorlik nimasidan ro'yxatdan o'tishda o'sha dastlabki xarajatlarni qoplashda subsidiyalar ajratish kerak. Mana shu korxona ish beruvchilar tomonidan ishsiz fuqarolarni kasbga o'qitadigan bo'lsa, ularga mana shu nimalar subsidiyalar ajratish belgilab berildi. Hozirgi kunda mana shu yo'nalishda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Haqiqatdan ham siz fikrlaringizga qo'shilaman. Hali Telegram kanalimizga ham kelgan savollar bo'lsa kerak, partiya vakillari ham o'zlarining fikrlarini aytsa kerak. Men ko'rsatuvimiz boshida bitta narsani aytmoqchi edim. Men bugun ko'rsatuvga tayyorgarlik jarayonida Durbek aka, Bobur aka internetga kirib ish qidirib ko'rdim o'zimga. Toshkent shahrida ish qidirib ko'rdim. Haqiqatdan vakansiyalar juda ham ko'p. Lekin bitta narsaga ahamiyat berdimki, asosiy vakansiyalar bu o'sha oliy ma'lumotli, bir emas, bir nechta til biladigan odamlarga. Men bunga qo'shilaman, juda ham to'g'ri. Bu zamonning talabi, yangi davrni talabi til bilish, o'zini sohasiga yondosh, yana qaysidir sohalarni bilish. Lekin men o'zimni aytaylik, oliy ma'lumotli emas, o'rta yoki o'rta maxsus ma'lumotli odam deb tasavvur qildimda, kollej bitiruvchisiga ish qidirib ko'rdim. To'g'risi uncha ko'p emas. Keyin yana bitta narsa. Aksariyat ma'lumotlar rus tilida. Rus tilida. O'sha vakansiya ish beruvchining e'lonlari ham, uni shart-sharoiti ham, boshqasi ham o'zbek tilida Toshkent shahrida kollej bitiruvchisiga ish deb qidiruv berdim. Aksariyat tadbirlar joylardagi seminarlar, hokazolar haqida e'lon chiqib keldi. Men buni bor manzarani shu obyektiv aytayapman. Mana nega shunday? Nega shunaqa? Misol mana tasavvur qilaylik, Toshkent shahrini fuqarosi, 18-19 yoshli yigit yoki qiz, kecha kollejni tamomlagan yoki maktabni tamomladida, mana hozir mana test sinovlari kechadan boshlandi, omadi chopmadi, kira olmay qoldi. Mana menga o'xshab qidirib ko'rdi. U bu vaziyatda qanday yo'l tutish kerak, nima qilish kerak? Marhamat Turbek. Mumkinmi? Katta rahmat birinchidan taklif qilganingiz uchun. Men bitta savol bermoqchi edim shu studiyada o'tirganlarga. Toshkent shahrida aholini o'zgarish bashorati bormi yo'qmi degan savol. Bu birinchi. Ikkinchisi, bu yil mehnat bozoriga shu kollej va maktab bitiruvchilarining qancha soni mehnat bozoriga qadam bosib kelishadi? Ikkinchi savol. Uchinchi savol, o'shalarning ichidan nechta yosh yigit qizlarimiz oliy ta'lim muassasalariga kirishadi. Agar shuni bir-biriga hisoblab solishtirsak, bu taxminan ming-minglab yoshlar bizni bozorimizga kirib kelishadi, mehnat bozoriga. Toshkentda bor yo'q 16 mingta ish joyi tashkil qilingan ekan. Xo'p, ish topolmagan bolalar qayerga borishi kerak? Shu savol. Sabab bizni markazimiz O'zbekistonni demografik rivojlanish jarayonlarini bashorati 2050 yilgacha bashoratlab prognozni tayyorladik. Bizni hisob-kitoblarimiz bo'yicha Toshkent shahrimizda 50 yilga borib 5-6 million aholi yashaydi. Bu degan gap, bizni Toshkent shahrimiz shu o'zgarishlarga tayyormi yo'qmi? Buni amalga oshirish, men bandlik nuqtai nazaridan hisob-kitob qilinganmi, prognoz qilinganmi deb. Qanday ishlab chiqarishlarni biz barpo etishimiz kerak yoki qancha yangi ish o'rinlarini biz tayyorlashimiz kerak? Va siz aytganingizdek, qanday kvalifikatsiya ega bo'lgan mutaxassislarni biz bu ish joylariga jo'natishimiz kerak va kelajakda qanday ahvol bo'ladigan tasavvur bormi yo'qmi Toshkent shahrining rahbariyatida yoki umuman partiyalarning rahbariyatida shu narsa hisob-kitoblar bormi yo'qmi? Shu savol. Bizda bor. Mana savollarni ko'paytirib tashladingiz va javoblarni ham eshitaylik. Ruxsat bersangiz, men o'zim fikrimni bildirsam, Toshkent shahridagi vaziyat bo'yicha taxminan o'sha o'qishga kirmoqchi bo'lgan odamlarni taxminan bo'yicha 10-15% o'qishga kiradi. Qolgani boyiga aytganingizdek, shu mehnat qilish uchun tayyor bo'lgan aholi bo'ladi. Endi vaziyat shunaqaki, haqiqatda siz to'g'ri aytdingiz, bizda ishchilarga talab bor. Qanaqa ishchilarga? Xomchut 1 million so'm oylik oladigan odamga joyiga ishlashga borishga borishmaydi. Chunki haqiqatda hozirgi paytda kam. 800 ming, 1 million beradigan joylar bor, o'tga borishingiz kelmaydi. Lekin 15 milliongacha bo'lgan oylik berishga tayyor bo'lgan joylar bor, ularga mutaxassislar yo'q. Mutaxassis kerak. Chunki bu o'sha o'z vaqtida ta'lim sohasidagi kamchiliklar bo'lgani uchun to'g'risini aytish kerak, buni ochig'ini aytish kerak.
ko'pincha mutaxassis bo'lish uchun o'qimagan. Ko'pchilik diplom olish uchun o'qishga kirgan. Diplom olgan, endi hammasini aytmaymiz, umumlashtirish ham balkim noto'g'ri bo'lar, lekin ko'pchiligi sohasi bo'yicha bilim yetarli emas. O'shaning uchun talab bo'yotgan, siz aytganingizdek, ikkita tilni biladigan, biror sohani juda qoyillatib biladigan mutaxassislar bo'lsa, yetishmaydi. Chet elda o'qib kelganlar, ba'zilari bor, o'zimizda ham yaxshi nufuzli nimalarni bitirayotgan. Mana masalan, Inha universitetini bitirayotgan bolalarning hammasiga ish bor. Katta oylik beradigan ish bor. O'shaning uchun mana yana bitta narsani men aytishim mumkin. Shu sharq iqtisodchilarining bashorati bo'yicha 20-asr asosan neft asri bo'lgan. Eng qimmat resurs neft bo'lgan. Hozir 21-asr eng qimmat resurs kuchli mutaxassislar va ma'lumotlar bo'ladi. Bu ikkala sohani ham men hozir shu soha bo'yicha men yechib beraman. Birinchisi shu kuchli mutaxassislarni agar yetishtiradigan bo'lsak, chet elga borish shart emas. Bizani O'zbekistonda turib chet el bilan ishlash mumkin. Arxitektorlar, IT-chilar, hozir mana imkoniyat bor. Kuchli internet tizimi bor, yuqori tezlikdagi. Yana bitta jihat Toshkent shahrida katta iqtisodiy bir nimalar qurishga, korxonalar qurishga yer yo'q. Oldingi ko'rsatuvimizda ham mutasaddilar aytishdi, yerimiz yo'q, katta korxona borini chiroyli qilib ishlatsak katta gap. Lekin shu aytganingizdagi 5 million bo'lsa 5 million xalqqa yetarli darajada imkoniyat bor. Buning uchun nima qilinadi? IT texnologiyalarni rivojlantirish kerak. Chet el bilan kommunikatsiyalarni kuchaytirish kerak. O'shalarga bizda turib, u yerga borib, Qozog'iston yoki Rossiyaga borib xizmat qilish shart emas. Shu yerni o'zida agar yetarli shart-sharoitni yaratib bersak, ular bilan bemalol ishlaydi. Balki siz aytayotgan masalalar, siz aytayotgan yo'nalishlar bo'yicha balki joylarda allaqachon ish boshlangandir. Mana mutasaddilardan yoki shu sohaga yaqinroq odamlar balki bilsa, mana aytsin, agar biz bilmayotgan bo'lsak. Mishriba boshlangan, Mirzo Ulug'bek tumanida innovatsion markaz yaratilgan. Masalan, bizani partiyada ham oldi freelancer degan tushuncha bo'lardi. Freelancer u hech qayerda ishlamaydi. O'sha aytganimdagi chet eldagi zakazlarni olib, o'sha nimalarni olib, bemalol uy qurish bo'yichami, proyekt tuzish bo'yichami bemalol ishlay oladi. Ularni oldin qonuniy nimasi yo'q edi, statusi yo'q edi. Hozir mana bizani partiyamizani tashabbusi bilan ularga o'sha 2 minimal oylik to'lagan holatda qonuniy ishlashga shart-sharoit yaratildi. Faqat buni yanada rivojlantirish kerak. O'shanda o'ylashimcha ham soliqlarni to'lashadi, qonuniy ishlashadi, ham o'zini o'zi boqadi qora qozonini. Eng asosiysi o'sha chet eldagi pulni mablag'i ishlab vatanimizga olib kiradi. Bu ham o'ziga yarasha qaysidir ma'noda investitsiya hisoblanadi. Bitta narsani to'g'ri ta'kidladilar, Donglar. Aynan o'sha haqqoniy haqiqiy holatni ko'rsatadigan statistika va prognoz ko'rsatkichlarga tayanib ish qilinmasligi bugun mana shu ahvolni olib keldi. Bilmadim, hozir necha mutaxassisli tashkilot vakili bandlikdagi necha foiz deb aytadi, 9-7 desa kerak ishsizlik darajasini. Lekin MVFni yaqinda bergan ma'lumotiga qaraganda, O'zbekistonda 25 yoshgacha bo'lgan yoshlar o'rtasida ishsizlik 17% deb beryapti. Bu juda ham katta, keskin bizni tahlikaga solish kerak bo'lgan ko'rsatkich hisoblanadi. Chunki jamiyatda juda ham ko'p muammolarni asl tub mohiyati barchasi borib ishsizlikka taqaladi. Yana bit agar statistikaga yoki tam ilmga murojaat qiladigan bo'lsak, iqtisodiyotda Okun qonuni bor. 1% ishsizlikni oshishi faktiki yalpi ichki mahsulotni haqqoniy yalpi ichki mahsulotni prognozli ko'rsatkichdan 2.5% pasayib ketishini ta'minlab beradi. Ko'ryapsizmi? 1% ishsizlikni past bo'lishi 2.5% yalpi ichki mahsulotni ortda qolib ketishiga olib kelishi mumkinligini ko'rsatyapti. Bu degani jamiyatdagi islohotlarni hammasini nolga chiqarib yuborishi mumkin degani. Tan olishimiz kerak, bugun davlat bandlikni ta'minlash bo'yicha amalga oshirayotgan ishlari qoniqarli emas. Demak, davlat o'z funksiyasini bajara olmadimi? Funksiyani bajara olishi mumkin bo'lgan qatlamga uzatish kerak bu частный sektorga. Demak, bugun bitta narsani keltiraman, bandlik to'g'risidagi qonunni o'zi qabul qilganiga 20 yildan oshgan. Adashmasam, bandlik 20 aprel oyida muhokamaga qo'ydi, hali qabul qilinmadi, to'g'rimi? Hali qabul qilinmadi. Mazkur qonun haqiqatdan ancha yiroqda. Shunday statsiyalari borki, bugungi kunda umuman amalda ishlamaydi. Yo'q, ularni amalga oshishi uchun ko'p narsa atmena bo'lib ketgan. 20 yil oldin
qabul qilingan qonun bilan biz bugun bandlikni ta'minlamoqchi bo'lyapmiz. Buni o'zi ko'rsatib turibdi qanchalik darajada domla aytganday haqqoniy ko'rsatkichdan amalga oshirilayotgan islohotlar uzoqda qolib ketgan. Nima uchun? Bandlik to'g'risidagi qonun bu bandlikni ta'minlashni eng asosiy huquqiy ta'minot hisoblanadi. Qanday muammo yuzaga keladigan bo'lsa, o'sha qonunga murojaat qilish kerak bo'ladi. Demak, bugun agar davlat o'ziga yuklatilgan funksiyani bajara olmayaptimikan, buni bajara oladigan chasni sektorga topshirish kerak. Bunday holatda biz partiyamizda xudo xolasa saylovlargacha bu nimani kiritmoqchimiz. Ijtimoiy tadbirkorlik tushunchasini kiritish kerak. Ijtimoiy tadbirkorlik to'g'risidagi qonunni qabul qilish kerak. Aynan bu chet elda juda ham keng rivojlangan amaliyot olishimiz mumkin bo'lgan amaliyot. Britaniyada, Koreyada, Xitoyda, Rossiyada kuni kechada imzolandi mazkur qonun. Nima qilib beradi? Buni частный sektor ijtimoiy tadbirkorlik sifatida ochadi-da, ish bilan ta'minlashni частный sektor boshlaydi. O'sha Bobur aka aytayotgan IT-shniklarni yig'adi, yo'q bo'lsa ularni qisqa muddatda o'qitib ish beradi. Uyda o'tirib, masalan, boquvchisi yo'q bo'lganlarga qarash bo'yicha uyda o'tirgan bolali onalar ishlamayotgan hozirgi ayni paytda qariyalar bo'lishi mumkin, hali ishga yaroqli bo'lgan yoki masalan uyni ichida nayomni olib ish qilishi mumkin bo'lganlar bor. Bizda misol uchun bu narsa juda ham keng rivojlangan. Hunarmandchilik, qo'l ishlari, o'shlarni yig'ib sotish bilan shug'ullanishi mumkin. Yoki bo'lmasa o'sha ma'lum bir qobiliyat egalarini yig'ib, qisqa muddatda qayta o'qitib, o'zi ish bilan ta'minlash imkonini yaratishi mumkin. Yoki xuddi shunaqa o'sha hunarmandlar statusi. Bugun davlat o'sha amalga oshib berolmayotgan narsani bitta hunarmandni o'zi agar unga to'g'ri munosabat bildirilsa, huquqiy munosabat bildirilsa, iqtisodiy ko'mak beriladigan bo'lsa, 3-4 ta ish o'rnini hech qanaqangi bir nimasiz ocha olish imkoniyati bo'lyapti. Demak, bugun ayni paytda o'sha qonuniy mustahkamlik, qonuniy ta'minotni to'g'ri ta'minlab qo'yilishi va masalani ochiq oydin muammoga qarab muammoni o'z joyida hal qilinishi. Nimaga ishsizlik paydo bo'ldi, necha kishi ishlayapti, necha kishi nima? Bizni hozir qamrab olishimiz kerak bo'lgan narsa, to'g'ri siz auditoriyani ta'kidladingiz. Ikkita tilni biladigan, oliy ma'lumotli juda bo'lmasa tashqariga surib ketadi. Unda bu narsa imkoniyat bor. Lekin siz aytgan biz orachada qoldirib yuborgan hozir. Ayni paytda nima qilishni bilmay qolgan o'sha o'rta qatlam bor. Kollejni bitirgan, maktabni bitirib qolib ketganlar. Aynan mana shu ishsizlikni qamrab olayotgan auditoriya, aynan mana shu auditoriya. Shuni nimasidan kelib, salohiyatdan kelib chiqib bugun biz ish o'rinlarini yaratish haqida o'ylashimiz kerak. Demak, mana Barnogul opa o'rtaga tashlayaptilar masalani. Birinchi bo'lib huquqiy bazani qonunchilikda takomillashtirish kerak. Hozir shu o'rinda bizda bir lavha tayyorlangan edi. Ya'ni yurtdoshlarimizni Toshkent shahridagi aholi bandligi darajasi haqidagi fikrlari. Yaxshi, balki bu fikrlar ham qo'shimcha bo'lar hozirgi. Hozir mana shu lavhani tomosha qilsak. Toshkent shahridagi aholi bandligidan ko'nglingiz to'ladimi? Yo'q. Sabab? Ish yo'q, ko'p joyda ko'rsin aytish kerak. To'g'ri, men o'zim ishlayman firma, lekin ko'pchilik ish yo'qligidan oladi, yoshlar ham, yosh kattalar ham. O'sha oliy ma'lumotlilar ko'pchiligimiz o'z ko'chada yuramiz, mashinaga chiqamiz, trekachilik yuribdi. Ishim yo'q deydi. Yo'q. Sabab? Ishsizlik bu? Yetarli ish o'rinlari bor. Negaki hozir uje rivojlandi. Takliflar ko'p. Misol uchun oldin biz bitta ishni qidirib topolmasak, hozir 2-3 ta joyda uje kelinglar, ishlanglar deyishmadi. Kadrlar yetishib chiqadi, lekin munosib u darajada munosib o'z ish o'rinlarini topa oladi deb 100% ishonch bilan ayta olmaymiz. Bunga asosiy sabab maosh qoniqtirmayotganligi bo'lishi mumkin. Sabab oylik ham hisobligi ko'pchilik ish topolmaydi, bo'lmasa xohlamaydilar oylik ham ishi. Ko'nglim to'lmaydi, hozir o'zim ham murojaat qilganman-da ish bo'yicha, lekin bir oydan beri hech kim qo'ng'iroq qilishmadi. Aytgan joylari baribir ishga olmaydi-da, olib olganmiz deb shunaqa javob berishadi. Davlat korxonalarining oyligi kamligida. Talab kuchli, oylik kam. Ish vaqti ham ko'p. O'sha sabab deb o'ylayman. Lekin men o'zim ham o'sha davlat korxonalarida ishladim, qoniqmadim hech qaysisidan. Shunaqa deb o'ylayman men. Ba'zi birlarda to'ladi, ba'zi birlarda to'lmaydi. Bekorchilarni ham ko'ramiz mana hozir. To'ladi. Harakatda bor, o'zining harakatiga bog'liq. Ko'nglim to'ladi. Toshkentdagi ish joylari odamlarga nisbatan yetarli deymi? Aholiga nisbatan. Bo'sh ish joylar unaqa ko'p bo'lsa ham, lekin odamlar olsa bo'ladi, ishlasa bo'ladi.
Mana yuqoridagi fikrlar ham umumiy manzarani oydinlashtirishga yordam beradi. Bobur aka, mana siz aytgan fikrlarga Durbek aka, boya Navoiy bobomiz mashhur satrlari borki, mani man istar kishilar suhbatiga arjumand etmas, mani istar kishining suhbatini ko'nglim pisand etmas. Ishga boray desa, ular qo'yayotgan talabga javob bermaydi, mana ma'lumot jihatidan yoki boshqa masalalar jihatidan ular talab qilayotgan maoshga, sharoitga ish qidirayotgan odamni ko'ngli to'lmaydi. Endi bilasizmi? Barnogul opani aytgan masalalarga qaytmoqchiman. Ruxsat bersangiz. Marhamat, marhamat. Men o'zim misolimni keltiray. Mana masalan, men ishonasizmi yo'qmi? 2 yil oldin ishsiz edim. Ishonasizmi shu gapga yo'qmi? Iqtisod fanlari doktori, professor, ona yurtga 2015 yilda qaytib kelgan, xorijda ishlagandan keyin bizning hurmatli prezidentimiz tajribali mutaxassislar qaytishsin, ish beramiz dedi. 2015 yildan 2017 yil o'rtasigacha men ishsiz yurdim. Ishsizganim, men masalan, kafedrada professor 0.25 stavkam bor edi, lekin asosiy ish joyim yo'q edi. Mana bu birinchi, ikkinchi. Toshkentni uzoq muddatli rivojlanish strategiyasi bormi? Yo'q. Kelajakda Toshkent qanday shahar bo'lishi kerak? Mana masalan, men bugun shu ko'rsatuvga tayyorlanishdan oldin eski bitta ashulani esladim. Toshkent Zvezda Vostok. Biz Toshkentga o'zini tarixiy maqomini O'rta Osiyo mintaqasiga qaytarishimiz kerak. Masalan, 3-4 yil oldin mintaqaning eng katta shahari, eng rivojlanayotgan shahari Olmaota bo'lib qoldi. To'g'rimi? Bizdan qancha odam yoqib ketdi. Ko'p firmalar o'sha yerga o'tib ketdi, vakolatxonalarni ko'chirib. Chunki buning tagida iqtisodiy va siyosiy sabablar bor. Hozir bizning mamlakatimizni modernizatsiya ketyapti. Shu modernizatsiya davrida bizning Toshkentimiz mintaqada, O'rta Osiyo va Afg'oniston mintaqasida eng tez rivojlanayotgan shaharga aylandi. Imkoniyat bor hozir. Hamma imkoniyatlar bor. Bu birinchi, ikkinchidan. Biz hozir innovatsion iqtisodiyot davrida yashayapmiz. Bu degan gap, innovatsion iqtisodiyot kam ish kuchi talab qiladigan industriya tarmoqlarini rivojlantiradi. Bu degan gap, zavod qurilganda bu robotlar, avtomatli ishlaydigan zavod zamonaviy bo'lishi kerak. Bu degan gap, bitta zavodda 10 ta, 15 ta, 20 ta odam boshqaradi. Bu degan gap, sanoat tarmoqlarida yangi ish joylarini tashkil qilamiz degan gap umuman to'g'ri kelmaydi. Bu birinchi, ikkinchisi. Butun dunyoda hozir xizmatlar sektori rivojlanib ketyapti. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarida aholining 80% xizmatlar sektorida ishlayapti. Bu degan gap, yangi ish joylari va bandlikni manbasi bu xizmatlar sektori. Endi xizmatlar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, mana masalan obodonchilik boshqarmasi bor. O'zingiz aytinglar, meni o'g'lim Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini litseyni bitirgan. Institut kirmasa, o'sha boshqarmaga ko'cha supurishga boradimi? Oyligi 2 barobar bo'lsa ham bormaydi. Sabab bu prestij degan nuqtai nazardan o'g'lim farzandiga to'g'ri kelmaydigan ish. Kim kelib ishlayapti? O'zingiz so'rab ko'ringlar, viloyatlardan kelib ishlashyapti. Bu degan gap Moskvaga o'xshagan holat. Moskvada o'zbeklar ishlayapti shu ishlarda. Sabab oylik darajasi unchalik yuqori emas. Bu degan gap, agar bizning aholimiz 2, 3, 4, 5 millionlik oylik istayotgan bo'lsa, ishlarni istayotgan bo'lsa, o'sha ish joylarimiz bormi? Qaysi bizning tarmog'imiz shunday oylikni ta'minlab beradi? Yoki qaysi xususiy korxona shu ish oylik bilan ta'minlab beradi? Masalan, Crafers degan korxona bor, to'g'rimi? Nechta yangi ish joylar barpo etildi? Mayli, 1000 ta bo'lsin. Shaharda qancha ish joylar kerak? 100 minglab joylar kerak. Ikkinchi narsa va uchinchi narsa bu bizning mamlakatimizda ichki migratsiya jarayonlari kuchayib ketyapti. Bu degan gap, ko'pchilik aholi qishloq joylarida ish topolmasdan qayerga boradi? Poytaxtga intiladi. Toshkentga intiladi. Undan keyin chetga chiqib ketadi. Bu degan gap, biz bu jarayonni hisobga olishimiz kerak. Men aytmoqchimanki, bizning siyosiy partiyalarimizchi elektoral davr to'g'risida o'ylamasdan uzoq muddatli dasturlar bilan bizni xalqimizga chiqish kerak va raqobatbardosh strategiyalar bilan bir-bir bilan. Mana Durbek aka, siz o'sha hozir men aytmoqchi, hali tomoshabinlarimizdan ham savollar kelsa kerak, hali ular bilan ham tanishamiz. Men Barnogul opani yana o'sha ular aytgan fikrga qaytmoqchimanda. Hozir Barnogul opa, siz boshlovchidan ko'ra yaxshiroq imkoniyat ochib berdingiz, yaratib berdingizda bu yerda qatnashayotgan siyosiy partiyalar vakillariga. Xalq demokratik partiyasi vakili qatnashmayapti. Mana huquqiy asosni mustahkamlash kerak, qonunchilik bazasini.
bandlik doğrusudagi qonunni qaytadan ko'rib chiqish kerak deb. Nimalar aks etadi? Yangitdan qabul qilish. Yangitdan qabul qilish. Savol. Bu qonun loyihasi qaysi partiya tashabbus bilan ishlab chiqilgan? Shu savol. Bu hukumatdan yoki vazirlikdan chiqqan qonun loyihasi. Bitta ham partiyani o'zini qonun loyihasi bo'lmasa kerak. Mana eshitamiz. Men boshlovchi boya yuqorida ochib qolgan savollarga qisqacha javob berib o'tsam, hozirgi kunda to'g'ri kamchiliklar mavjud. Toshkent shahrida hozirgi kunda 98 mingdan ortiqroq ishsiz fuqarolar mavjud, ro'yxatga olingan. Toshkent shahrida hozir ishsizlik darajasi 8% ni tashkil etadi. 8%. Undan tashqari olib qaraydigan bo'lsak, mana bugungi kunda siz boya aytib o'tdingiz, o'sha chasing sektorga shu nimani berish masalasida bu mana o'tgan yil bizada buni ko'pchilikning xabari bo'lsa kerak, xususiy bandlik agentliklari tashkil etildi. Mana shulardan bittasi mana hozirgi kunda etapma-etap bu ishlar olib borilyapti bizada ham vazirligimizda. Mana shu hozirgi kunda 60 tadan ortiqroq xususiy bandlik agentliklari tashkil etildi hozir. Shu kecha kunguzda 65 ta ro'yxatdan o'tgan. Da, xuddi shunaqa 67 ta demoqchi edim, endi adashib ketmaydim, 60 tadan ortiqroq dedim. 60 tadan ortiqroq xususiy bandlik agentliklari tashkil etildi. Bu degani mana shu fuqarolarni, siz fuqarolarni o'z xohishiga qarab chetga ketishdagini bildirgan fuqarolarni faqat oldin vazirlik qoshidagi mehnat tashqi mehnat migratsiya agentligidan ketadigan bo'lsa, hozirgi kunda monopoliyaga chiqib qo'yildi. Xohlagan xususiy bandlik agentligiga murojaat qilishi mumkin. Xohlagan davlatda o'sha sug'urtalangan ish o'rniga ega bo'lishi mumkin. Bu faqatgina tashqi migratsiya tashqi chet elda mehnat qilish. Men yana qaytarib aytyapman. Auditoriyani aniq to'g'ri aniqlab olib, muammodan kirib chiqib, masalani yechsak, haqiqatda muammo yechiladi. Bugun beriga bizga kelib o'tira olib, nechta ish o'rin yaratganimiz, Toshkent shahrida nechtaligi emas. Haqiqiy muammo Qashqadaryo, Samarqand, Surxondaryo eng ishsizlik bo'yicha vodiyda yuqori. Toshkentni men gapirmayman, chunki Toshkentda imkon darajasida imkoniyat bor. Bir kunlik bo'lmasin, mavsumiy ish topish imkoniyati bor. Lekin hozir biz asosan aytayapman, auditoriyani to'g'ri tanlab olishimiz va siz to'g'ri ta'kidladingiz. Aynan arosatda qolgan yoshlar haqida gap ketyapti. Masalaga chuqurroq qarash. Kirmagan, o'qishni bitirib qo'ldagi diplomi bir tinga qimmat. Ayni damda misol uchun kollej sistemasining o'zi yo'qligi ish beruvchini yana ikkilantirib qo'yyapti. Qanchalik darajada ulardagi qo'ldagi diplomiga nima deydi, ishonch bildirish, bildirmaslik. U kvalifikatsiyasi haqida gapirmayapman. Men aynan ijtimoiy tadbirkorlik deganimda, ijtimoiy tadbirkorlik yo'l ochish kerak deganimda, aynan mana shu auditoriyani vunut ichkarida ish bilan ta'minlash to'g'risida gapiryapman. Domla to'g'ri aytdilar, bugun biz orientatsiyani 100% xizmat ko'rsatishga olishimiz kerak. Xizmat ko'rsatish haqiqatda to'g'ri aytyaptilar. Sanoatda ish o'rni yaratish deb sanoatda ish o'rni ko'paygani bu naborot iqtisodiyotni sekinlashayotgani ortga ketayotgandan davlat beradi. Birgina misolda aytaman, innovatsiyaga bugun yalpi ichki mahsulotdan 0.2%gina xarajat qilinayotganligi o'zi sanoatda o'sha haqiqatdan ham bizda qimmat bo'lgan ish o'rni. Chunki tannarxni kamaytirishni birinchi nimasi bu innovatsiyani joriy etish, ya'ni avval mini zavodda 100 kishi ishlagan bo'lsa, bugun avtomatlashtirilgan o'sha zavodda bor yo'g'i 100 kishini ishini 10 kishi qilishi mumkinligi degani. O'sha nuqtai nazardan aytayapman, bugun chasin sektorga berishimiz, o'zi aytayotgan firmalar hammasi chetga jo'natish bilan shug'ullanadi. Bizga ichkarida olib qolib, ichkarida ish yaratadigan xususiy sektor haqida gapirdik. Bu yerda haqiqatan bitta narsani qilish kerak. O'sha yoshlarda huquqiy savodxonlik yetishmasligi. Juda ham to'g'ri aytyapsiz. Hozir agar ish izlab ko'radigan bo'lsangiz, o'zbek tilida ish taklif qilganlarning soni juda ham kam. Rus tilini bilish ehtimolligi endi bilmadim. Bu sporni vapros hisoblanadi. Aynan o'sha mana shu men aytayotgan o'sha ijtimoiy tadbirkorlik subyektlari shunday xalqni, misol uchun ishsiz, ayni damda huquqiy savodxonligi kam, lekin o'rgatsa, boshini silasa, yo'l ko'rsatsa, ishlab yurib ketishi mumkin bo'lgan bilan o'sha xizmatga muhtojligi bor bo'lgan ikkita odamni svidaniya qildirish bilan shug'ullanadi. Ruxsat bersangiz, endi mana Bobur aka, biz mana yoshlar haqida masala ko'tar. Yoshlarni vakillaridan ekologik partiya vakili mana anchadan beri so'z so'rayaptilar. Ularni ham fikrlarini eshitaylik. Balki mana boyaga aytgan gapimga yana qaytaman. Balki biz o'rtaga tashlayotgan hozir muammo sifatida qarayotgan masalalarga ularda yechim bo'lishi mumkin yoki qayerdadir amaliy ish boshlangan bo'lsa. Ruxsat bersangiz, men o'zim ham fikrimni bildiraman bulardan keyin. Aha, marhamat. Marhamat Islom aka. Albatta, bevosita opamiz to'g'ri ta'kidladi. Birinchi navbatda yoshlarimizni huquqiy bilimi hamda bu ishga kirish jarayonidagi amaliyoti hamda
u ishga kirgandagi bilim salohiyatini oshirish birinchi navbatda turadi. Albatta, Toshkent shahrida yoshlar markazlari ochilgan. Yoshlar markazlari orqali 3885 nafar yoshlarda huquqiy bilimi ta'minlandi. Ya'ni ularga tadbirkorlik sirlari, hunarmandchilik, kasanachilik, asalarchilik misol uchun shu kabi tadbirkorlik yo'nalishlari bo'yicha ularga bilim ko'nikmalari berildi. Va bundan tashqari bilamiz, juda o'zini mashhurligi bilan hamda o'zini faoliyati bilan tadbirkorlar orasida keng tarqalgan mana Murod Building kompaniyasi deyishimiz mumkin. Hattoki shu kompaniyaning rahbari bilan ham yoshlarda ochiq muloqotlarni ham tashkil qilganmiz. Qolaversa mana boshidan aytib o'tdi, hunarmandchilik, kasanachilik hamda bundan tashqari muhtaram yurtboshimizni davlat dasturi ham qabul qilingan, yoshlar kelajagimiz davlat dasturi. Bu davlat dasturi orqali ham yoshlarimizga imtiyozli kreditlar berish orqali bandligini ta'minlash ishlari amalga oshirilmoqda. Mana bevosita mehnat bandligidan bizda ham o'tiribdi. Hamkorlikda har bitta shahar tumanlarda mehnat yarmarkalari ham tashkil etilgan. Bu mehnat yarmarkalarida o'sha tumandagi tashkilotlar bo'ladi, mutasaddi tashkilot rahbarlari, mas'ullar o'zlarini bu ish o'rinlarini qatnashgan. Soz mehnat yarmarkalarining o'zida aytishimiz mumkin 856 nafar yoshlar bevosita mehnat bandligi bilan hamkorlikda yoshlarning bandligi ta'minlangan. Bu qolaversa bu 6 oylik mobaynida ko'rsatkich olasiz. Albatta bu rejalarimiz ko'p. Mana misol uchun yoshlar kelajagimiz davlat dasturi orqali 148 ta yoshlarga 96 milliard 777 million so'mlik kredit ajratish rejalashtirilgan. Mana hozirgi paytda 304 ta yoshlarimiz ish o'rinlari bilan ta'minlangan, o'z faoliyatini boshlagan. Bu Sohibjon aka, marhamat Sadoqat. Bizda savollar to'planib qoldi. Telegram manzilimizga kelayotgan savollar bevosita spikerlarimizning fikrlaridan keyin kelyapti. Yaqinda mehnat yarmarkasida ishtirok etdim. 8 ta ish o'rnini tanladim va ulardan 6 tasiga men borgunimga qadar allaqachon ishchi olinishganini aytishdi. Ikkitasida esa umuman meni xarajatlarimni qoplamaydigan maoshni taklif qilishdi. Men nima qilishim kerak? Bu yerda aytilayotgan gaplar quruq gap bo'lib qolyapti. Mana hozir yoshlarimizning vakilini gaplariga hamohang bo'ldi, uyg'un bo'ldi-da. Men gapni ochig'i mana shunday mehnat yarmarkalari o'tkazilib kelishini o'zim shaxsiy tajribamda taxminan 15 yillardan beri bilaman. Uzluksiz o'tkazib kelinayotganligini. Va agar foydasi bo'lganda bugun hammani ular bilan ta'minlash kerak edi. O'sha standart jumlalar bor. Faloncha tashkilot o'zlaridagi bo'sh ish o'rinlari bilan qatnashdi. Yoshlarga ma'lumot faqat hisobot uchun. Har doim o'sha bitta menimcha biz bugungi ko'rsatuvimizda sizning fikringizga qo'shilaman Barnopa. Nechta ish o'rni yaratildi? Bu to'g'ri, albatta. Bitta ish o'rni yaratilgan bo'lsa, demak bitta odamni muammosini hal bo'lgani. Bitta oyna. Markalari haqida gap ketganda, hozir mana muxlisimizdan juda o'rinli savol kelyapti. Chindan ham ish beruvchi bilan bandlik boshqarmalari o'rtasidagi o'sha axborot almashinuvi, o'sha axborotlarni tezligi yetarli darajada emasligi bilinadi. Eskirgan axborotlar o'zi. Kengroq va chuqurroq qaraylik demoqchi. Misol qilib, shuni yechimlari haqida ikki og'iz ruxsat bersangiz aytsam. Darhaqiqat mana Barnoxon aytganlaridek bularga e'tirozlarim bo'ladi. Men boshida ham aytdim, e'tirozim bor deb. Ochig'ini aytganda, shu bandlik muassasalari mani nazarimda alohida hayotni yashaydi-da. Bu ish ta'minlovchi sifatida men ko'rmadim. Chunki men ochig'ini aytaman, endi etika nuqtai nazaridan kimligini aytmayman. Ikki marta bizani partiya vakillari bilan borib, o'sha yangicha zamonaviy texnologiyalarni tatbiq qilib, xususiy tadbirkorlar bilan bandlik qo'mitasini orasidagi bog'lanish tizimini taklif qildim. Undan tashqari sessiyamizda shu nima berganda, hisobot berganda men yana shu narsani eslatdim. Shu narsa nima bo'ldi desam, mutlaqo qiziqishmadi. Yana bitta man jihatini aytaman, bizani bandlik qo'mitamizda shunaqa sharoit bor ekanki, har bir mahallada ikkita odamga bog'bonlik yoki o'sha farroshlik maylida ozgina bo'lsa ham oylik beradigan shunaqa sharoit bor ekan. Men o'zim ko'pincha deputat sifatida menga murojaat qilishadi, shu ish top bering. Ozgina kamchiligi bor, haligi jismoniy ham kamchiligi bor, lekin ishlagingiz kelyapti desam, deyishyapti. O'shanda men aytganman, mana marhamat deb shu sharoitdan foydalanib, shu nima qilsin desam, bular e'tiroz bildirishyaptiki, biz o'zimizni mahallada uyalamiz deyishyapti ishlashga. Mana siz ham to'ppa to'g'ri aytdingiz. Bu uyalishadi. Nahotki shu ishchini
boshqa mahallaga jo'natish mumkin emasmi desam, yo'q, tizim bo'yicha mumkin emas deyilyapti. Endi men shu xalq orasida yurgan deputat sifatida shu muammoni topib tahlil qilyapman-da. Bandlikdagi ishlaydigan, bevosita ishlaydigan odamlar bu muammoga panja orasidan qarashyapti. Mana mashinaga o'xshash muammolar menimcha ko'p bor. Mana yuqorida ko'p gaplar bo'lib o'tdi. To'g'ri, kamchiliklar mavjud hozirgi kunda. Asosiy muammo o'sha aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonunni juda ham o'sha eskiligi. Hozirgi kunda sizga xabaringiz bor. Shu aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilib, hukumatga taqdim etilgan, hozir muhokamada. Yaqin kunlarda bu nimadan o'tiladi. Mana shu yuqorida aytib o'tilgan hamma kamchiliklar o'sha yerda ko'zda tutilgan. O'sha fuqarolarni bizga murojaat qilishi, ularga o'sha ishsizlik nafaqasini tayinlashdan bo'lgan muddatgacha, undan tashqari o'sha korxonalarni bizga ish o'rinlarini berib, o'sha muddatlarini qisqartirish, mana shu narsalar hammasi ko'zda tutib ketilgan o'sha yerda. Mehnat yarmarkasiga to'xtaladigan bo'lsak, mehnat yarmarkasiga. To'g'ri, mehnat yarmarkalarida bizda ha, mana shu tumanda joylashgan korxona tashkilot tomonidan har oyi 5-sinf sanasiga qadar o'zlaridagi mavjud bo'sh o'rinlar to'g'risidagi ma'lumotlarni bizga taqdim etadi. O'sha ma'lumotlar asosida biz mehnat yarmarkalari tashkil etamiz. Agar mehnat yarmarkasida ishga joylashmagan bo'lsa, hozirgi kunda davlatimiz tomonidan milliard bizga pul ajratilgan, fuqarolarni ijtimoiy himoyaga olib, ishsizlik nafaqasini tayinlash bo'yicha. Bizda ishsizlik nafaqasini tayinlash bo'yicha hozirgi kunda hech qanaqa muammo bo'lishi yo'q. Ishsizlik nafaqasi bu ruxsat bersiz, agarda ishga joylashtira olmagan taqdirimizda degan. Savol qo'yayapti. Yana bitta nimani aytmoqchi edim, hozir uzr. Monitor prosta shogirdlarim shu bandlik bo'yicha diplom yozayotgan, bitirib malakavishini yozayotgan shogirdlarim spetsialno maxsus shunaqangi 3-4 ta bandlikka ko'maklashish fond orqali tashkil etilgan shunaqangi yarmarkalarda ish izlab yurgan yosh sifatida borishdi. Qizlar, yigitlar 2-3 tasi o'zlari uchun ma'lumot yig'ish uchun juda ham to'g'ri e'tirofni bergan. Ma'lumot o'sha berilgan tablitsasidagi ma'lumot 2 kun oldingi ma'lumot. Telefon qilsa, uje ish olingan deyapti. Hatto bu 1-kuni yarmarkani. Qanaqa qilib yarmarkani 1-kunda shuncha odamni olganiga o'zi hayron qolyapman. Bu darajada operativni ishga joylashish imkoniyati borligiga men hayron qoldim. Bu degani, bu hisobotdan, bu yarmarkadan bu yarmarkaga yashayapti. Aslida o'sha yarmarkani tashkil etuvchilar. Shuncha oson, endi bitta narsa ijtimoiy tarmoqqa qaraydigan bo'lsangiz, bu yarmarka bilan ham bog'liq bo'lgan ancha-muncha holatlar tashlandi ko'zga, yolg'ondan ish o'rni ko'rsatilganligi, aslida u odam ishli ekanligi. Mayli, bu masalalarga men to'xtalmayman. Masalani biz hozir bu yerda muammoni yechish yo'llarini ko'rishimiz kerak-da, pa konkretni muammo qo'yilishi kerak, yechimini ko'rsatish kerak. Yana bitta muammoni bir tomoni, endi bilmadim bu qanchalik darajada qonunda o'z aksini topgan, chunki hali muhokamada men ko'rganim yo'q, ochiq-oydin joylashtirilganligini portalda. Agar joylashtirilganda bunda bu haqda ma'lumot bo'lardi menda. Ish bilan ta'minlash vazifasi juda ham ko'p mutasaddi tashkilotlarga tarqatib yuborilganligi. Bunda Yoshlar ittifoqi ham shug'ullanaveradi, bunda Xotin-qizlar qo'mitasi ham shug'ullanaveradi, bunda hamma butun bir jamiyat. Menimcha buni sentralizovana ushlash kerak-da, chunki mas'uliyat aniq yuklatilsa, kimdan aniq so'rash imkoniyati aniq bo'ladi-da. Mas'uliyat hammaga yuklatib tashlagandan keyin haqiqiy aybdorni topish qiyin bo'lib qolishi mumkin. Yana boshqa bitta muammoni sizga tashlayman. Bu muammo ham ertaga o'zini nimasini topish uchun. Ayollar, o'sha siz aytgan, menda shogirdlarim bor. Mana yaqinda bitirib chiqishdi. Ikkita tilni biladi. Oliy ma'lumotli, magistr nimasiga darajasiga ega, bakalavr darajasiga ega. Lekin ular bozorda noraqobatbardosh. Nimaga? Potensial bugun bitirgan qiz ertaga potensial kelin degani. Ya'ni частный sektorda ish beruvchi hozir shunday qaraydi-da, bitirgan, turmushga chiqish ehtimolligi 60-100%. Ya'ni yaqin bir yilda turmushga chiqib ketadi. Turmushga chiqqandan keyin xayolida shu gap bo'ladi, bor gap. U homilador bo'ladi, homilador bo'lgandan keyin ish beruvchi unga mablag' to'lash kerak bo'ladi. 15-yilga qadar bu mablag'lar budjetdan ta'minlanar edi. Hozir esa o'sha tug'ish bilan bog'liq bo'lgan kompensatsiya to'lovlari, to'lovlarning hammasi ish beruvchining zimmasiga yuklatib qo'ydi. Sazonatli holatda siz ham men ham tadbirkormiz, to'g'rimi? Pulimizni nima deydi? Maqsadli rejalashtirishni yo'lga qo'yamizda va men bu ikkita tilni biladigan, o'z sohasini biladigan qizni olgandan ko'ra va buni ertaga buni orqasidan qilishim kerak bo'lgan xarajatlarni hisob-kitob qilib, men shu o'ringa yigit kishini olishni lozim ko'raman va dalshi davom etaman o'sha menga kerakli bo'lgan kadrni topishda. O'z-o'zidan
kechagina institutni bitirgan, siz aytgan oliy ma'lumotli, ikkita tilni biladigan qiz bandlik bozorida o'z-o'zidan chetga chiqib qolishiga sabab bo'lyapti. Bu masalani ham, bu muammoni ham ko'rib chiqishimiz kerak. Agar haqiqatda jamiyatda ayollar o'rni, ayollarni zehniga, ilmiga ehtiyoj borligini tan oladigan bo'lsa davlat, bu muammoni ham hal qilishi kerak bo'ladi. O'zi bitta stenografiya qilishimiz kerak. Bergan savolga to'xtalaylik-da, bir daqiqa. Boshqa partiya vakillaridan ham eshitsak, marhamat. Chunki ularning ham fikrlari bo'lsa kerak, domla. Maylimi, ularning ham fikri. Haqiqatan bugun savolga kelib bo'lsa yaxshi. Bugun endi savol, agar savolga keladigan bo'lsak, mayli, bugungi kunda hukumatimiz mana shu aholini bandligini ta'minlash bo'yicha qanday ishlarni olib boryapti degan savol ham tug'iladi-da. Hukumat shu ishni, missiyani bajara olyaptimi yo'qmi? Buni shuni e'tirof etish kerakki, bugungi kunda haqiqatan bandlikni ta'minlash bo'yicha bugungi kunda mamlakatimizda qator qonun loyihalari ishlab chiqildi, prezident tomonidan imzolandi va kuchga kirdi. Mana birgina misol keltiradigan bo'lsam, mana shu joriy yilda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining davlat va xususiy sheriklik to'g'risidagi qonunni o'zi ham mana shu aholini bandligini ta'minlab beradigan asosiy qonuniy hujjat hisoblanadi. Qolaversa, prezidentimiz tomonidan qabul qilingan farmon qarorlarida ham bu narsa ko'rsatib o'tilgan. Albatta, mana kenja partiya, ya'ni O'zbekiston Ekologiya partiyasining siyosiy maydonda vujudga kelishi ham qaysi bir ma'noda aholini bandligini ta'minlab beradi. Qolaversa, mana shu O'zbekiston Ekologiya partiyasini faoliyat dasturida yashil iqtisodiyotni rivojlantirish, mana shu aholini, ayniqsa mana shahar, bugungi kunda Sharq durdonasi markazi bo'lgan, megapolis bo'lgan aholini, mana aytyapti, hamkasbim aytyapti, aholi 2030 yilda 6 millionga borishi mumkin. Mana shu aholini ta'minlashning asosiy yo'nalishlaridan biri bu yaxshi iqtisodiyotni rivojlantirib. Ekologik partiya qaysi, mana ekologik partiyani tashkil etilishi aholini ish bilan ta'minlashga qaysidir darajada yordam beradi, deyapsiz. Xuddi shunday, mana hisob-kitob hammasi statistikaga bog'liq. Mana statistik ma'lumotlarga qaraganda, mana shu yaxshi iqtisodiyot, bu nima? Aqlli qishloq xo'jaligi, bu nima? Bu yashil energetika, bu nima? Bu avvalambor mana transport vositalarini toza ekologik turlarga o'tkazish, aqlli mana Toshkent shahar megapolis. Bu megapolisda asosiy aholi kim? Mana yuqorida aytyapti hamkasblarim, bu intellektual salohiyat jipslashgan konsentratsiya bo'lgan joy. Shuning uchun ham biz birinchi o'rinda mana shu ekologik partiyaning asosiy vazifasi ham mana shu aqlli bu fan va ta'limni rivojlantirish. Endi siz vazifangizni bajarib nechta ish o'rni yaratdingiz? Mana biz endi jamiyatda endi paydo bo'ldik. Mana shu hukumatga, biz hukumatga siyosati mana shu bandlik ta'minlash bo'yicha siyosatini olib boradigan siyosiy kuch. Men sizga unaqangini mana vazifani yuklamayapman. Biz deganingiz uchun aytyapman. Siz deb naqdingizdan keyin vazifa deb belgilagan ekansiz, biz ta'sir ko'rsatdik degan ekansiz, unda davayt po faktu nechta shurni yaratdingiz? Mana xuddi shu narsa. Mana bu qilingan, olingan natijalar bizda yutug'imiz ortda qoldi. Bundan keyin nima ish qilamiz? Siyosiy partiyalar vakillari javob bering savolga, aka, iltimos. Bugungi kunda mana shu siyosiy partiyalar nima ish qilamiz? Bundan keyin mana siz o'zingiz uchun javob bering. Har bitta partiya o'zi javob beradi nima ish qilishiga. Siz hozir men qo'shdim dedingizmi? Davayt tilga chiqib. Yaxshi, qo'shamiz dedim. Dasturimizda mana shu faoliyat dasturi. Yaxshi gumon. Barnograf. Savolni javobini endi hammamiz his qilib turibmiz. Qolaversa endi menimcha boya mana ish o'rinlari yaratilishini o'zi yig'ishtirishimiz kerak. Albatta, balaparvozlar emas, haqiqatan ham. Marhamat, Durbek aka. Durbek aka, marhamat, domla. Iltimos, eshitdik sizlarni. Endi yana bir bor kelajak to'g'risi. Bugungi kun biz hozir reaksiya qilyapmiz. Bir reaksiya, to'g'rimi? Vrach sifatida kasallikni aniqladik, tuzatishga harakat qilyapmiz. Xo'p. Biz proaktiv bo'lishimiz kerak. Bugungi gap kelajakni o'ylashimiz kerak. Xo'p. O'zbekiston va Toshkent mintaqamizni siyosiy markazi bo'lish kerak. Moliyaviy markazi bo'lish kerak, madaniyat markazi bo'lish kerak, turistik markazi bo'lish kerak va eng namunaviy shaharga aylanish kerak, to'g'rimi? Bugungi gap, agar shu sohalarni biz rivojlantirishimiz kerak bo'lsa, shundan kelib chiqqan holda o'sha maqsadga erishish bir dasturni tuzishimiz kerak. Strategiya. Bu dasturni bir qismi bu yoshlarni bandligini ta'minlash. Qaysi sohalarni rivojlantirish hisobiga biz bandligini ta'minlaymiz degan masalaga javob topishimiz kerak. Masalan, hozir mana ekologik harakat to'g'risida gapiyon qo'shilamiz. Lekin yoki asalarichilik, kechirasizmi, Toshkentda qanaqa asalarichilikni rivojlantirish mumkin? Yoki qishloq xo'jalik. Mayli, tomorqa bo'lishi mumkin. Biz o'ylashimiz kerakki, masalan, aholini o'zini o'zi band qilish sohalarini yoki imkoniyatlarini yaratib berishimiz kerak.
yashirin iqtisodiyotni kamaytirishimiz kerak. Chunki agar, masalan, yashirin iqtisodiyot to'g'risi gapiradigan bo'lsak, bizning iqtisodiyot vazirligimiz hisob-kitob bo'yicha 50% dan ortiq yashirin iqtisodiyot. Bu degan gap, aholi yashirincha band, yashirincha oylik to'lanadi, soliq yo'q. Buni biz iqtisodiy mexanizmlar shakllantirishimiz kerak. Bu degan gap, umumiy iqtisodiy tizimda qatnashmaydi o'sha mablag'lar, aylanmaydi. U aylanmaydi, bu yashirincha aylanadi. Lekin Toshkentda ma'lumiy xufiyona iqtisodiyotni ulushi undan ham katta. Chunki savdo eng katta ulushi Toshkentda respublikamizda, boshqa sohalarda ham shunday. Masalan, oziq-ovqat sohasini olinglar, qancha odamlar band rasmiy. Rasmiy bandlini agar oladigan bo'lsanglar, balkim 5-6 kishidir. 80% norasmiy. Agar biz mana shu narsani o'zgartirsak, birinchidan bandlik bilan ta'minlashga ko'mak bo'ladi, ikkinchidan bizni o'sish sur'atlarimiz tezlashadi. Mana shuncha aytilayotgan gaplardan bitta narsa sadoqatda menimcha hozir fikrlar, mulohazalar bor, kelib tushgan savollar ham bor. Men kichkinagina xulosa o'rtada, oraliq xulosa yasab ketdim. Davrani, doirani kengroq olish kerak menimcha nazarimda. Biz ko'pincha bitta joyda o'rlashib qolyapmiz. Marhamat. Mana hozir jonli efirimiz soatlar yakuniga yetayotgan hisobga olib, mayli, muammolar bor, ko'zga tashlanadigan muammolar yetarlicha bor. Garchi biz ba'zi hisobotlar bilan bu muammolarni yashirishga harakat qilganimiz bilan xalq bu muammolarni juda yaxshi biladi. Endi mana shu jarayonda, mana shu muammolar yechimi yuzasidan mamlakatimizdagi siyosiy partiyalar qanday rejalar ustida ishlayapti? Shular haqida gaplashamiz. Nimani taklif qila olishadi? Birinchi navbatda, misol uchun, yoshlarga aytaylik. Mana hammamiz ustozlar ham yoshligida o'qigan, to'g'rimi? Mehnat qilgan, izlangan. Hozirgi yoshlar, misol uchun, yoshlar bilan muloqot jarayonida aytaylik, Beka Mega Textilda korxonasida 800 ming so'm oylik bor ekan desa, birpas yo'l kirasini hisoblayapti. Misol uchun, ustozlar kimgadir shogird bo'lib oylar yurganlar. Misol uchun, men o'zim ham shaxsiy namuna sifatida 6 oy 30 kilometrga qatnab, oylik olmasdan ish o'rganganman. Qatnaganmiz. Birinchi oyligim 371 ming so'm chiqqanda, birinchi oilamga otamga olib borganman. Qanaqa bo'lsam, hozir 28 yoshdaman. 28 yoshda. Ochig'ini aytaymi sizga bitta gapni. Bugun 28 yoshli bola bilan fikrlashi bilan hatto 25 yoshli bolaning o'rtasida fikrlashida farq bor. Buni ochiq tan olishimiz kerak. Siz misol o'zingizdan 2 yosh ukangizga va men sizning fikringizga qo'shilaman. O'sha siz aytgan jarayonda mana ko'pchilik o'tgan bu yerda. Biz ham bundan istisno emas. Lekin biz bu gaplar bilan menimcha ko'rdingizmi muammoning asl mohiyati nimada ekanligini siz tasdiq berishimiz kerak emas. Hali nima berib qo'ymasdan unga undan o'z xolicha vatanparvarlikni talab qilyapsiz. Uni lekin tan olishingiz kerak, yeb ichib yurishi uchun uni jazolamasligimiz kerak. Muammo ham aynan shunda. Salohiyatga yetarli darajada baho berilib, uni qiymati, ish hajmi, ish sifatiga baho berilib, to'g'ri berilmaganligi uchun ham bugun sizni tanlamayapti 800 ming so'mlik. Chunki ertaga u ko'rmayapti prosvetaniyani. 800 ming uning uchun majburmi 5 yil, 10 yil 800 ming so'm oylik bilan yurishga? Kim kafolat beradi? Ertaga 6 oydan keyin uni oyligi 1.5 million bo'lishi deb. Yo'q, bu yerda qanaqa yondashib. Men sog'lom bozor iqtisodiyot sharoitida obyektiv bo'lishim kerakligiga qaramasdan mana sizlar bahslaringizga qo'shilib ketib qo'yibman. Kompyuter berib qo'ya olmaysiz. Bu kishining fikrlari o'sha davr uchun, o'sha payt uchun o'zini oqlagan bo'lishi mumkin. Lekin bugun menimcha hech narsa bilmagan bolaga, kompyuter bilmagan bolaga yozib yubormaysiz. Hayron qolmaymi? Faqat aybdorni qidiryapmizda. Bizni o'zimizni oldin ko'ring uchun shu bolaga to'g'ri yo'nalish, to'g'ri ilm berdikmi? O'sha bitirayotgan o'sha kasb-hunar kollejini olaylik. Qanaqa ular kasb olyapti u yerda? Va qanaqa joyga ishlashi mumkin u? Institut bitirganlar bo'layotganda ikkita o'sha institut diplom borlar ishga kirib ketyapti. U muammosiz. Lekin biz o'sha kollejda o'qitdik. O'sha 3 yilmi, 2 yilmi qanchada o'qigan odam, u qanaqa o'qigan? Biz oldin u bolalarni saviyasini biling u. Uni mutaxassisligini biling u. Bizda klassifikator bor. O'zbekiston Respublikasi klassifikatori chiqadi, bular biladi. Oxirgisi oktyabr oyida o'tgan yil chiqdimi? Shu klassifikator bo'yicha har bir yo'nalish bo'yicha soha bo'yicha berilgan. Shu oliy ma'lumotli, o'rta ma'lumotli degan ish bor. Bizning yoshlarni bulayotgandek hozir qiziqtiradigan narsa kamroq ish qilib, ko'proq oila olish. Nimaga chet elga ketyapti yoshlar? Mana mashinadan kelib chiqdim, chunki biz deputat sifatida kiramiz oilalarga. Ular aytishadiki, bizlarga shunaqa ish topib beringlarki bolalarimizga ko'proq oila olsin. Bunaqa ish qanaqa kiradi, o'zining mutaxassisligi yetishmasa. Oldin o'sha musulmonchiligiga sekin-sekin borib, hammasini sekin o'sha nima me'yorda olib borish kerak. Biz yo'q, o'z tanish bilish qadaramizni u bolani yaxshi joyga ishga olib kiramizdi. U o'zi mutaxassislik yetmaydi. Demak, bu yerda to'g'rimi? Bizga partiya sifatida yechimini mana o'shanga olib boramiz. Bizning asosiy masalamiz, maqsadimiz
Ana şu hazır günde kolej tüketiyotgan yoshlarimizda aynan ta'lim yo'nalishlari hozir kun sohalarga to'g'ri kelmas holatlar juda ham ko'p. Mana shu nima maqsadda bizani vazirligimiz Koreya Respublikasini Koyka agentlik bilan hamkorlikda o'quv markazlari tashkil etganmiz. Toshkent shahrida, Samarqandda, Shahrisabzda mana yaqin kunlarda Farg'ona vodiysida ochiladi. Unda mana shu to'g'ri yarmarkada ishga joylasha olmagandir yoki bo'lmasa markazlarga murojaat qilganda ishga joylasha olmagandir. Mutaxassisligi to'g'ri kelmagandir. Aynan o'sha mutaxassislar to'g'ri kelmagan yo'nalishlarni o'sha joyda o'qitib, qaytadan tayyorlab. Hunarga o'qitib, bu degani uje mana ta'lim sohasini ham tubdan isloq qilish kerak. Undan keyin mana bu yog'i ishga joylashtirish. O'sha jarayonda bizdan ularni o'sha stipendiya to'lab beriladi, ijtimoiy himoyaga olib, o'sha ishsizlik davriga ishsizlik nafaqasi to'lab beriladi. Men bitta misol keltirsam bo'ladimi? Men o'zimning shaxsiy misolim. Mening farzandim eng kenjasi har kuni 50 ming so'm berishim kerak. Yeb ichki yetib olishiga. Abitlanadi, o'qishiga yetib oladi, suv puli oladi va hokazo. Bu degan gap, u ishga kirsa, mana maktabni bitirdi, erta ishga kirsa, o'sha puldan ko'proq topish kerak. Birinchi uyalar. 50 ming so'mdan ko'proq pul topish. Bu degan gap, kuniga. Bu degan gap, o'sha o'rta ma'lumotga ega bo'lgan yosh kamida 100 ming topaman deydi kuniga. Xo'p, 24 kun ishlasin. Oylik qancha bo'lyapti? 2,5 million bo'ladi, to'g'rimi? Bunaqa shu boyaga shunaqa ish bormi? Aytinglarmanga, bormi shunaqa ish? Yo'q. Mana sizga javob. Ha, bormi? Partiyalar bo'yicha nima taklif qilinadi deyapsiz mana. Siz aytdingiz, hozir chet elga jo'natadigan 65 ta firma ochildi dedingiz. Aynan biz agentlik, aynan bizani partiyamizni tashabbusi bilan qonunchiligiga o'zgartirish kiritildi. Recruiting agentliklari bo'yicha qonunga qo'shimcha kiritildi. Bu birinchi, ikkinchisi boyiga aytganimdagi freelancerlik faoliyati bo'yicha qonunchiligiga qo'shimcha kiritildi. Shunga men hozir faqat esimda bor ikkitasini misol keltirdim. Bizani partiya bilas har doim tadbirkorlar, mulkdorlar va fermerlarni himoya qiladigan partiya, o'shalarni manfaatini ilgari suradigan doim qonunchilikda bizani partiyadan juda ko'plab tashabbuslar kiritiladi. Undan tashqari men bularning fikrlariga 100% qo'shilaman. Real sektorlar bor-ku, mana turizm sohasi, boshqa xizmat ko'rsatish sohasi, o'shalardagi muammolar hal qilinsa, keyin o'sha investitsiya oqimini to'g'ri yo'lga qo'ya olsak, o'z-o'zidan yangi korxonalar ochiladi. Yangi korxonalar ochilgandan keyin albatta. O'sha ochilgandan keyin ularga boyiga yetilgandagi mutaxassislar talab qilinadi. U chet eldagi kelib investor kelgandan keyin unga oddiy ishchi kerak bo'lmaydi, unga mutaxassis, yaxshi mutaxassis kerak bo'ladi. Yaxshi mutaxassisga yaxshi oylik beradi. Shuning uchun men o'ylashimcha shu nazarda tutilgan islohotlarni agar to'g'ri agar qilinsa, o'sha xalaq qilayotgan muammolarni agar yechilsa, bu masalaga o'zi ijobiy o'zi hal bo'ladi. boshqa joylardan ham ish berishmiz. Savollar bormi Sadoqat? Bandlik boshqarmasi vakiliga mana siz hozir yuqorida aytyapsizki, agar ish so'rovchini, o'sha ishsiz fuqaroni mutaxassisligi yuzasidan ish topilmasa, biz mavjud ish o'rinlariga qarab ularni qayta tayyorlaymiz deyapsiz. Ular mana shu qayta tayyorlash kurslarida o'qilgandan keyin ularni bandligi 100% ta'minlanadimi? Kafolat bormi bunga? Kafolat bor. Chunki bizda bir savol kelyapti Yunusobod tumanidan Aliyev Muqaddas ismli yurtdoshimiz yo'llayaptilar. 3 yil mobaynida tibbiyot xodimi sifatida kollejda tahsil oldim, lekin 1,5 yil davomida ish o'rniga navbatda turdim, lekin hamma urinishlarim behuda ketdi va bandlik markazlariga murojaat qilganimda meni kompyuter savodxonligi yo'nalishi bo'yicha qayta kursda o'qitishdi deyapti. Qayta kursda o'qiganimdan keyin ham mana 1 yil bo'libdiki, hamon ishsizman degan fikrni aytyaptilar. Mana qarang, o'sha tibbiyot yo'nalishini tugatgan qiz, to'g'rimi? O'sha poliklinikaga uni ishga joylashtirish uchun направление berilgan, yo'llanma berilgan. Ishga olmagan bo'lsa, nima sababdan? Kompyuter bilmagandir yoki bo'lmasa boshqa masalalarni bilmagandir. Bezotiga. Kompyuterni bilishi mana shu mashina shu masala bilan, mana ko'pchilik mana Telegram orqali murojaat qildi, mana faollarimiz shu qizning masalasi bilan alohida konkret shug'ullanish imkoni bormi aka? Albatta bor. Men shaxsan o'zim shug'ullanaman. Toshkent shahar bandi qilaylik. Biz mana u kishini nimalarini natija bo'ladi. Natijani men o'zim hech bo'lmasa ko'rsatuvimizdan bugun bitta aniq natija bo'ladi. Natija bo'ladi. Ertaga Toshkent shahar bandi bosh boshqarmasi taklifi bor. O'zim shaxsan taklifim bor. Ruxsat bersangiz. Mana mana shu bir necha partiyalar vakillari. Har bittalari 100 tadan yigit yoshlarimizga joy ta'minlab berishsin, o'shanda qandaydir partiyaga ishonch bo'ladi. Masalan, safili kengayadi.
Bu mana Yunusobod tumanida ekan, men Yunusobod tumanidan saylangan deputat, Adolat Sotsial Demokratik partiyasi a'zosiman. Bu soha bo'yicha bizaga murojaat qilsalar, mana men nomimga ayting, mana ertaga falon paytda mana agar mana jonli efirni ko'rdim. Ha, mana ertaga soat 8 da. Balki birgalikda ko'rishamiz. Ertaga telefon qilsalar 94638. Studiyada qatnashayotgan mana faollarimizdan ham savollar bor. Uzr endi, va lekin juda ham qisqa, vaqtimiz kam qolyapti. Qisqa-qisqa sekundlarda. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Men Mirzo-Ubey tumani xalq deputatlari kengashi kotibiyati xodimiman. Hozir ekspertlarimizning takliflarini hamda javoblarini kuzatib o'tirdim, lekin har biri bitta nozu masalani xatlab o'tib ketishdi. Bu ham bo'lsa, bu yilgi 11 sinf bitiruvchilari haqida. O'ylaymizki, bu yil 11 sinf bitiruvchilari ancha yildan beri bu sinf bo'lmagan bizda, chunki biz xatlab o'tdik, kollejga o'tib ketdik. Oliygohlarga imtihon topshirishadi, lekin topshirmaganlarni nima bo'ladi faoliyati? Ularga qanaqangi ish bilan ta'minlaymiz? Mana yana bitta xatlam haqida. Mana prezidentimiz har bir uchrashuvlarida taklif beringlar, hurmatli deputatlar, taklif beringlar deydi. Men bir o'sha bevosita deputat bilan ishlaydigan kotibiyat xodimi sifatida shu taklif bermoqchi edimki, bu narsani e'tibori maktab o'quvchilarini, ayniqsa a'lochi, yaxshi o'qiydigan o'quvchilarni, shu 6-sinfdan yuqorini reyting ko'rsatkichlarini Xalq ta'limi vazirligi oliy ta'limga berib turish kerakdi va chet elga o'xshab yaxshi o'qigan o'quvchilarni balaga qarab, eng yuksak balaga qarab shu huquqshunoslikka, meditsinaga, iqtisodiyotga yo'naltirish kerak, eng kerakli bo'lgan strukturalarga, yo'nalishlarga. Shuni biz chetlab o'tmamiz. Nimaga? Chunki a'lochi o'quvchilarimiz hozir ko'pchilik mana oltin medal olyapti, kumush medal olyapti, lekin ularga imtiyoz yo'q. Nima qilishyapti ular? Chet el o'quv yurtlariga imtihon topshirishyapti. Bugungi kunda mana kechiginda Rossiya pressasida o'qidim. Bugungi kunda Rossiyada 25 ming nafardan o'rtaroq yoshlarimiz Rossiyada ta'lim olayotgan ekan, lekin ulardan qanchasi qaytib keladi? Yana o'sha muammo. Rossiya ularga ilm beradi, ularga yaxshi maosh beradi va biz mutaxassisdan yutqizamiz. Tushunarli. Mana yana bitta qatnashimiz fikrlarini esak, iltimos juda ham qisqa. O'zbekiston O'zbekiston ekologik partiyasi vakili sifatida Erkin Omonov bo'laman. Mana ikkita manzil partiyalarni o'sha bo'sh ish o'rinlarini yaratish, aholini ish bilan ta'minlash masalasi albatta O'zbekiston ekologik partiyasini ham o'sha saylov oldi dasturida ham qolaversa, harakatlar dasturida ham ma'lum bir ma'noda vazifalar belgilangan. Bu birinchisi ekoturizmni rivojlantirish orqali. Ekoturizmni biz hisob-kitob qilib ko'rdik, o'sha muhofaza etiladigan tabiiy hududlar, umuman mamlakatimizdagi o'sha eng noyob tabiiy go'shalarda ekoturizmni rivojlantirish orqali bo'sh ish o'rinlarini yaratishni o'zimiz oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz va hisob-kitoblar shuni ko'rsatyaptiki, ekoturizmni rivojlantirish natijasida yaratiladigan bitta ish o'rni qo'shimcha yana boshqa sohalarda ikkita ish o'rnini yaratishga xizmat qiladi. Bu birinchisi masala. Yana bitta jihatga alohida to'xtalmoqchi edim. Mana yuqorida ekspertlar aytdi, mana keyingi nimada bo'sh ish o'rinlari faqat xizmat masalasida dedi, lekin to'g'ri, balki shaharlar miqyosida xizmat masalasida bo'lishi mumkin, lekin endi ko'rsatuvimizda Toshkent shahri. Ha, Toshkent shahri. Tushunarli. Bu partiya endi bizlar keng qamrovli qilib olganmiz. Bu qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish orqali. Mana shu viloyatlar kesimidagi qaraydigan bo'lsak, o'sha ishlab chiqarishni rivojlantirishda energiyaga bo'lgan taqchillik yuzaga keladi. Shuning uchun mana shu partiya bu yaqinda mana qonunan qabul qilindi, qayta tiklanuvchi energiya manbalari to'g'risidagi. Qayta tiklanuvchi energiya manbalarini rivojlantirish, ya'ni ijtimoiy obyektlarni, ta'lim muassasalari, boshqa obyektlarni qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishga o'tkazib va yuzaga kelgan iqtisod qilingan energiyani ishlab chiqarishga yo'naltirish orqali o'sha bo'sh ish o'rinlari rahmat tomoshabinlarimizdan tushgan bitta savol bor. Partiya o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Tushundim. Bitta savol taklif kelyapti. Deputatlik so'rovi borasida aytishyaptiki, juda ko'p yoshlarimiz bugungi kunda kollejni bitirganidan so'ng 3 tomonlama shartnomani imzolashadi. Va 3 tomonlama shartnomani imzolayotgan tashkilot uni ishga olmaslik sharti bilan imzo qo'yib beradi. Va ayni mana shu jarayon natijasida juda ko'p yoshlar sarson bo'lyapti. Balki deputatlarimiz mana shu masalani yechimi yuzasidan qonun loyihasi ishlab chiqishar degan fikrni aytishyapti. Bu demak taklif. Endi mana bugun juda ko'p gaplar, juda ko'p fikrlar aytildi. Men bitta narsani his qildim. Juda ham qisqa, vaqtimiz tugayapti efirdagi. Bu suhbatni davom ettirish. Da, xulosa o'rinda shuni aytish mumkinki, hozirgi kunda mana bandlik bizani vazirligimiz tizim tashkilotlarga to'g'ri, hozirgi kunda yetarlicha kamchiliklar mavjuddir, lekin mana o'zini o'zi band qilish bo'yicha subsidiyalar ajratish, undan tashqari
o'sha kasb ga o'qitish markazlarini ochirish borasida anchagina ishlar qilinyapti. Bu o'z yaqin kunlarda o'z natijasini beradi. Kelinglar, bitta narsaga kelishaylik. Shu narsa, hamma narsaning iloji bor-ku. Agar mana partiya vakillaridan, ijro hokimiyati vakillaridan taklif bo'ladigan bo'lsa, kerak bo'lsa biz keyingi ko'rsatuvlarimizda mana shu mavzuni davom ettirib, bemalol fikrlarimizni, mulohazalarimizni qaysidir masalalar bo'yicha o'zimiz ko'rayotgan yechimlarni o'rtaga tashlash imkoniyati bizda bo'ladi. Lekin uzr, biz jonli efirda ishlayapmiz. Bizdan keyingi ko'rsatuvlar o'z navbatini kutib turibdi. Men bugun ko'rsatuvda qatnashgan hamma spikerlarimizga, ekspertlarimizga va ishtirokchilarimizga o'zlari aytgan fikrlar uchun, ma'lumotlar uchun, mulohazalar uchun rahmat aytaman, minnatdorlik bildiraman. Menimcha bugun ko'rsatuvimiz boshqalarga nisbatan anchagina qiziqarliroq, boshqacharoq bo'ldi. To'g'rimi, Sadoqat? Albatta. Bugungi ko'rsatuvimiz yakunida Adolat tarozisi ko'rsatuvining navbatdagi to'g'ridan-to'g'ri namoyish etiladigan efiri 3-avgust kuni efirga uzatilishini ma'lum qilamiz va kelasi safar biz aholining ijtimoiy himoya qilinishi va onalik va bolalik muhofazasi yuzasidan Toshkent shahrida olib borilayotgan sa'y-harakatlar haqida suhbatlashamiz. Shartli ravishda shunday deb e'lon qilamiz. Boyaga aytganimdek, agar xohish bo'ladigan bo'lsa, bu mavzuni ham davom ettirishimiz mumkin. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar, hurmatli tomoshabinlar. Yana ko'rishguncha xayr. Rahmat.